Dollar haqida shoshilinch xabar. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. Markaziy bank 1-martdan boshlab xorijiy valyutalarning so'mga nisbatan yangi qiymatini belgiladi. Bunga ko'ra dollarning rasmiy kursi 12.41 so'mga ko'tarilib, 1 dollar 10872 so'mni tashkil qilmoqda. Yevro kursi esa 10.62 so'mga oshib, 12154.27 so'mga teng bo'ldi. Rubl kursi esa 21.46 so'mga tushdi. Endi 1 rubl 108.63 so'mni tashkil etmoqda. Manba: Darakchi.uz. Kanaldan uzoqlashmang. Eng so'nggi yangiliklar faqat bizning kanalda.